Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugun еврозабор imizni bir akamizni заказ i tayyor bo'ldi. Стойка lari bilan заказ berilgan. 1,20lik shunday краска langan ikki свой 6 ga 4lik profil, 6 ga 4 profil bo'ladi. Qimmat краска. Xo'p. Tagida лапка si bo'ladi. Bularni yana shunday лапка lari ikkilik listdan ikki dana qo'yiladi. Xo'p. Buni komplektini, buni bir dona стойка si 1,20lik 6 ga 4lik donasi 80 ming so'm. Xo'p, buni ustuna qopqoqqa qo'shib beriladi. Tenda штук i 5 ming so'mni 4 dona анкер qo'shib beriladi. O'zini qatorlardan, betona qatorlardan анкер qo'shib beriladi. Xo'p, mijozimiz bugun yetkazib beramiz, xudo xohlasa. O'zlari o'rnatamiz deb turibdi. Xudo xohlasa, o'zlari o'rnatgandan keyin ham borib bir videosini chiqarib o'tamiz inshaalloh. Yana shu 5lik sim 1,20 ga 2,5 metrlik, yachinkasi 7 ga 20. Shu. Xo'p, narxina keladigan bo'lsak, mijozimiz buni 20 штук xarid etdilar. Полный komplektatsiyasi bilan xarid etgani uchun donasini 245 ming so'mdan aytib berdik. Bular 5lik sim, ag'a, bir donasi 3 kvadrat bo'ladi. Tasavvur eting. Обычный agar Olmaotadan 8lik гладкий da ishlab beramiz o'zlarimiz ham. Biz eng простой variantidan ham kvadrati 300 ming so'mdan ishlab beramiz o'zlarimiz. Lekin shuni mustahkamligi bilan buni mustahkamligi почти bir xil. Bo'lgani ozgina bir berine bir jirt etib gul qo'yib bersak bo'ldi. Biza qayta arg'indina ishlasak ham ko'proq foyda etamiz. Bu siz arg'ini bir kvadrat puldan ham olmaysiz. Lekin 5lik sim kelib mana shu yerda shuni bemalol qayirib, netib mustahkamligini, kontaktlarni bemalol netib ko'rishingiz mumkin. Bular hammasi sertifikatli zavoddan chiqqani uchun narxlari shundayroq. Yana masalan 1,20 ga, yana 1,20 ga 2,5lik ishon 1,20 ga 2,5 yana. Yana simi 3,5lik sim bo'ladi. Narxi 105 ming so'm. Agar kimgadir byudjetnisi kerak bo'ladigan bo'lsa, yana bularniki 150 ming so'm, чистый 4lik bo'ladi bular. Keyin yangi ko'rsatib o'tganim 5likimizni, hop, yanında yana bir 5likimiz bor. Bular 225 ming so'm за штук kelishib qaytib beriladi. Bo'lgani, avvalgi videolarimizda tushuntirib o'tganimizdek, buniki 7 ga 20 emas, 9 ga 20 santimetr bo'ladi. Like bosib obuna bo'lib qo'yamiz. Shunday videolar bo'lsa chiqaraveramiz. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.